Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan mango sousli, limonli, og'izda eriydigan pirojni yoki tort, desert desak ham bo'ladi, chunki kremlarini ham ko'pgina qilib tayyorladim. Juda ham mazali va yumshoqqina bo'ladi. Eng birinchi idishimizga 6 ta tuxumni ayirib, oqini solamiz va bir chimdim tuz solamiz. Sarig'ini esa alohida aralashtiramiz. Tuxum oqi xuddi shu shaklga keladi. Idishimizdan tushib ketmaydigan bo'ladi. Endi esa 1 stakan shakarni oz-ozdan solib, yana mikser qilamiz. Stakanimning razmeri 200 ml, oz-ozdan solib tayyorlaymiz. Bu ham silliqqina, yumshoqqina, muloyim massa bo'ladi. Endi esa 6 ta tuxumni, sarig'ini idishimizga solamiz. Unga 125 ml sut solamiz. 125 ml o'simlik yog'idan solamiz. Bir dona limonni qobig'ini solamiz. Qirg'ichda o'tkazilgan 2 osh qoshiq limon suvi solamiz. 1 choy qoshiq vanilin solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Aralashsa yetarli keladi. Ko'pirtirish shart emas. Endi esa tuxum oqiga oz-ozdan solib, lopatkada yoki vinchikda aralashtiramiz. Bu tezlashtirilgan video. Sekinlik bilan tuxumni oqlarini soldirmasdan aralashtiramiz va elakdan o'tkazilgan 240 gram unni elab solishimiz kerak. Bir choy qoshiq kabartmani ham unga solib olganman oldindan. Biskvit xamirini tayyorlab bo'lganimizdan keyin 46 ga 38 santimetrlik qolipga solib, oldindan qizib turgan duxovkada 170 darajada 25-30 daqiqada pishib chiqadi. Har kimning duxovkasi har xil bo'ladi, o'shaning uchun ko'rib, kontrol qilib tursimiz kerak va pastga urib pishirib olamiz duxovkada. Biskvitimizni pishgan pishmaganligini cho'p bilan ko'ramiz. Cho'pimiz toza chiqsa, pishganligi hisoblanadi. Pergamin qog'ozini chiqazib olamiz va biskvitni ustini xuddi shu shaklda ovolamiz. Yana ham kremi singishini yaxshilaydi. Va chetlarini ham tekis qilib, iloji boricha kesib olamiz. Chetidan chiqqan urvoqlarini esa uni ham tashab yubormaymiz. Undan desert tayyorlaymiz. Oxirida uni ham ko'rsatib o'taman. Bu shaklda juda ham yumshoqqina tort bo'ladi, biskvit bo'ladi. Tayyor bo'lgan biskvitimizni o'rtadan kesib olamiz. Kesgan har birta biskvitni esa yana o'rtadan kesamiz va to'plamda 4 qavat biskvit bo'ladi. Biskvitlarimiz tayyor, chetga olib qo'yamiz va bu arada krem tayyorlab olamiz. Buning uchun 200 ml smetana, 400 ml qaymoq solamiz. 8 osh qoshiq shakar upasi solamiz. Shakar upasini kamaytirib yoki yana ham ko'paytirib tayyorlashimiz mumkin.
Xuddi shu shaklda tayyorlab olamiz, mikser qilib. Sal suyuqroq qilganimiz ma'qul qaymoqli kremni va namlantirish uchun mango pyuresini ishlatdim. Yana ham mazali bo'ladi. Albatta sut bilan yoki shakarli sirop bilan ham namlantirishimiz mumkin. Xuddi shu shaklda kremlaridan qo'yib, namlantirib tayyorlab olamiz. Yig'ib olamiz tortimizni. Xohishga ko'ra tayyor karamel sousidan soldim oralariga ozroq. Tortimga kremlarni ko'p solib tayyorlayman. Agar siz xohlasangiz, kamaytirib solishingiz mumkin kremlarini. Tortimizni yig'ib bo'lganimizdan keyin xuddi shu shaklda qusoqchalarga ajratib olamiz, bo'lak, ya'ni bitta kishilik pirojnilar qilib chiziqlar tushirib olamiz. Gullardan qo'yib oldim, xohishga ko'ra. Har kim o'zi fantaziyasiga ko'ra bezashi mumkin, bundan ham chiroyli qilib. Va ustiga limonchalardan qo'yib oldim, kesib olgan yarim oy shaklidagi. Yong'oq urvoqlaridan sepdim, qirindilardan va bu shaklda tayyorladim. Chetadan chiqqan urvoqlarni krem bilan solib, eng oxirida esa karamel sousidan qo'ydim va bu shaklda desert tayyorladim. Tortimni bu shaklda dasturxonga tortamiz. Faqatgina tindirmasdan kesdim bir kecha, ya'ni xolodilnikda qo'ymasdan shu zahoti kesib ko'rsatdim. Albatta tayyorlab ko'ring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Kanalimizni mazali shirinliklar Instagram sahifamizda ham kuzatishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.